Bundan 2 yil oldin 800 ming obunachim bor akkauntim nafsidaga bloklanib ketdi. O'sha paytda TikTokka kiradigan insonlar balki eslashi mumkin. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Turkmeniston, Ozarbayjon, Turkiya, Afg'onistonlik birodarlarim, bovurlarim, jigarlarim ko'pchiligi poddershka qilardi. Mujik TV, siz zo'risiz, sizdan zo'ri yo'q, og'a. Nomeradan sizsiz deb. Aktif ham baland edi, hamma yoq cho'tki edi. Bu bloklandi, bundan keyin nechtalab akkauntlar ochdim. Hammasi blokka ketdi, ko'pini nomeri esdan chiqdi. Bu oxirgisi ba'zi insonlarni taniyapman o'sha payt, nima deydi, atrofimda yurib, nima deydi, balki paxta qo'yganmi, balki rostdan ham hurmat qilganmi, bilmadimu. Efirga kirib, assalomu alaykum deb bo'lsam, kim bu? Mujik TV kim edi bu? Yo, rostdan ham tanimadi, yo, tanib turib tanimaslikka oldida. Masalan, men vaqtida qanaqa katta TikToker akkaunt ketganmi, bormi, hammasini bilamanda, esimga qolib ketgan. Odamlar shunchalik o'zgaruvchan bo'ladi, jigarlarim, mana shu narsani esdan chiqarmanglar. Hozir aktivlaring bo'lsa, podpischilaring ko'p bo'lsa, shu narsani esdan chiqarmanglar. Bir kun vaqt soati keladi, bir sekundga akkauntlaring yo'q bo'lib ketsa, ko'pchilik sizni taniydigan insonlar sirasi teskari burilib, sizni tanimaslikka oladi. Mana shu narsa esdan chiqmasin, jigarlarim. Bu videoga bir like, podpiska bosib qo'yinglar. Bunisi akkaunt 1 milliondan o'tadi, xudo xohlasa. Hammaga omad.